Joriy yilning fevral oyida poytaxtimizning Chilonzor tumani Guliston ko'chasida joylashgan Shovotlandiya kafesida yong'in sodir bo'lgani haqida xabar bergan edik. O'shanda o't qo'yish bilan bog'liq jinoyat oqibatlarida 5 kishi vafot etgandi. Tezkor qidiruv tadbirlari davomida binoga qasddan yong'in yetkazgan shaxs manzilga kelib, bino devorlariga o'zi bilan olib kelgan shisha idishdagi suyuqlikni sepgan, so'ng yana bir idishdagi suyuqlikni bino ichkarisiga otgan va alanga chiqishini kuzatib, yong'in sodir bo'lgandan so'ng voqea joyini yashirincha tark etgani aniqlangandi. Mazkur jinoyat ishining aynan figurantlari muqaddam uzoq muddatga sudlanib jazoni o'tagan, ammo kerakli xulosa chiqarmagan 36 va 26 yoshli shaxslardir. Bugun jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar Olmazor tuman sudida ularga hukm e'lon qilindi. 2 nafar shaxs umrbod ozodlikdan mahrum qilindi. 5 nafar begunoh insonning umriga zomin bo'lgan jinoyat ishi tarixi quyidagicha. 36 yoshli sudlanuvchi ilgari tarkibida bir necha uyushgan jinoiy guruhlar mavjud bo'lgan qurolli jinoiy uyushmani tashkil etishda ayblanib, sudlangan va jazoni o'tagan. Jazoni o'tayotganda u 26 yoshli sudlanuvchi bilan tanishib qoladi. U bilan birga yaqin munosabatlarda bo'lib, o'zining jinoyat olamidagi sherigi sifatida qabul qilinishiga erishadi. 26 yoshli sudlanuvchi jazoni o'tagan chiqqach, uni o'zi ishlab kelayotgan Zangiota tumani Ishonguzar qo'rg'onidagi choyxonaga norasmiy ravishda ishga oladi. Bir fuqaro telefon orqali 36 yoshli sudlanuvchiga murojaat qilib, Eddi laqabli shaxsning qarindoshidan pulini bo'lib berish sharti bilan 5 dona iPhone 11 Pro rusumli uyali telefon apparatlarini olib, evaziga muayyan miqdordagi pullarni to'lagan. Qolgan 4000 AQSh dollarini bermay yurganligini, o'zining jinoyat olamidagi avtoritet sifatidagi imkoniyatlardan foydalanib shu pullarni undirib berishda yordam so'ragan. Shundan so'ng sudlanuvchi ushbu qilgan xizmatlari evaziga narxi 1500 AQSh dollarini tashkil etuvchi oxirgi rusumdagi iPhone rusumli telefon berishni talab qilgan va to'lamachilik qilgan. Ya'ni qarzdor hali pullarni qaytarmaganligi sababli yordam so'ragan shaxs 36 yoshli sudlanuvchining talabini rad etadi. Shu tariqa ular o'rtasidagi nizo kuchayib, alal oqibat ish kafeni yoqib yuborishgacha boradi. Ya'ni o'zaro ishlab chiqilgan puxta jinoiy rejaga ko'ra 26 yoshli sudlanuvchi yarim tunda jinoiy rejasini amalga oshirish uchun yelim idishga solingan 5-6 litr miqdordagi benzinni olib, taksida Shovotlandiya milliy taomlari kafesi yaqiniga yetib boradi. Sudlanuvchi yordam so'ragan shaxs kafe binosining ichidagi ofisda tunab qolgan degan xulosaga kelgan va shu tariqa ushbu binoga o't qo'ygan. Natijada 23 yoshli 2 nafar yigit, 60 yoshli 2 nafar ayol, 22 yoshli qiz sud tibbiy ekspertizasining xulosalariga ko'ra is gazidan zaharlanish fonida tananing 100%, ya'ni 3-chi va 4-chi darajali termik kuyishi oqibatida vafot etgan. 3 kun bo'lganda shu kafega ishga kirganiga 27 fevral kuni men shunday voqeasini eshitdim. 28 fevral kuni Xorazmga olib borib, farzandimni qora tuproqqa qo'ydik. Mana 10 oy bo'ldi. Sud barcha fakt va dalillarni o'rganib, jabrlanuvchi va sudlanuvchilarning ko'rsatmalarini tinglab hukm chiqardi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 97-chi moddasi 2-chi qismining A, V, D, J, P bandlari bilan umrbod ozodlikdan mahrum qilish jazosi Jinoyat kodeksi 165-chi moddasining 1-chi qismi bilan 5 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi, Jinoyat kodeksi 173-chi moddasi 2-chi qismining BV bandlari bilan 3 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Shuningdek, sud 26 yoshli shaxsga ham umrbod ozodlikdan mahrum qilish jazosini tayinladi. Hammaning o'z haqiqati bor. O'z navbatida 26 yoshli sudlanuvchining otasi ham bizning mikrofon tutishimizni talab qildi. Videodagi o'g'lingiz harakatlarini qanaqa baholaysiz? Videoda o'g'lim ko'rildi. Video o'g'lim kelgan, kafeni yoqqan, to'g'ri. O'sha somsonatlardan kafeni yoq, alov chiqib ketgan. Lekin alov yuborguncha u yerdan vesh hamma joy yonyapti. Buni video tasvir etdi. Chunki bor yo'g'i 4.5 minutga vesh hamma joy alov bo'lib ketgan. 4 minutga qish payti, yomg'ir payti mumkin emasda 18 metrga alov borib, ichkaridagi odamlarni yondirib, tepaga alov chiqishi. 4.5 minutga qolib 3ta joy yon. Nega u ichkariga kirib teppa yon teppaga alov chiqyapti-da? Shuni o'rganib chiqishlarini qonuniy baho bersangiz so'rayman. Har qanday jinoyatga jazo muqarrar. 5 nafar shaxsning hayotiga zomin bo'lib, o'zganing mol-mulkiga daxl qilgan shaxslarga ham sud o'zining adolatli qarorini, hukmini chiqargani shubhasizdir.